Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizdan doimiy ravishda kuzatib borayotganlar, sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani sentr ochasida joylashgan 5.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Bu fasad qismi ko'rinishi o'ng tarafda mana ko'rib turganingizdek, avtomat darvoza o'rnatilgan podzemli garaj. Bu imoratni umumiy ko'rinishi 3 uyundan iborat. Podvol 1 va 2 qavat. Har bitta qavati 300 kvadrat metrdan, umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metrni tashkil qiladi. 5.5 sotuv maydonga ega bo'lgan hovlidan 3 sotuviga imorat qurilgan va 2.5 sotuv hovli qolgan. Ko'cha tarafdagi eshikdan kiraverishda chap tarafda sanuzel joylashgan, dushovoy va hojatxona. Bu navesdagi tapcham uchun mo'ljallangan. Endi podzemni garajni ko'rsataman. Oxirgi etap uborkalar ketyapti, ahamiyat bermaysizlar, ozgina narsalar bor. Olib chiqib ketiladigan. Bu mana podzemni garajni ko'rinishi. Tashqi tarafdan ham ko'rsatdim, avtomat darvoza o'rnatilgan, ikkita katta mashina sig'adiganlik joyi bor, yoki maydaroq mashinadan to'rttasi sig'adi bemalol. Binoga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Chap tarafda o'rnatilgan eshikdan kiramiz. Shu o'rinda yana bitta ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Instagram kanalda yangi akkaunt ochganmiz. May pastki chiziqchi house pastki chiziqchi uzubi. Ayrim sabablarga ko'ra eski akkauntimiz yopildi. Shu sababli yangi akkauntga o'tishingizni so'raymiz. Bu demak, eshikdan kirib kelishimizda o'ng tarafda hol joylashgan. Eshikdan kiraverishda chap tarafda kattagina zal, razmeri 9x5. 45 kvadrat metr maydonni tashkil qiladigan kattagina zal. Va tashqari tarafdan hovlidan ko'rsatgan joyim 2 eshigi o'ng tarafdagi. Bu joydan ham imorat ichiga kirsa bo'ladi. Bu joydan o'tib oshxonaga o'tiladi. Qo'shni devordan 2 metr tashab imorat ko'tarilgan va podvolga tushsa bo'ladigan alohida zinasi bor. Demak, 1 qavatda oshxona, xol, zal bo'ldi. Va yana mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Bu joyda sanuzel
hojatxona alohida va dushevaya kabinka alohida razdelni qilingan. Bu mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Va shu yotoqxonani ichida ham qulayliklari o'zi bilan sanitariya joyi qondirilgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 xona joylashgan. Va bu xonalarni joylash tartibi. Koridor bo'ylab o'tganmiz edi, o'ng tarafda yana bitta xona bor, spalniya komnata va balkonga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinishi. Bu joyda garderob uchun joyi bor. Va sanuzel. Bu yana bitta yotoqxonani ko'rinishi. Санузел. Икте ёмая түшкен, алоҳида-алоҳида санузел бор. Ва болалар учун ажратилган ётоқхона. Demak, ikkinchi qavatda 4 spalniya komnata bo'ldi. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uyi podvol qismida kattagina basen, sauna, trenajyor uchun mo'ljallangan joy hamda Damashni kinoteatriga ajratilgan xona bor. Uyi podvol qismi 300 kvadrat metrni egallagan. Bu joy trenajyor uchun ajratilgan. Bu joyda katelni.
shu xonaga kiramiz. Bu xona Damashqiy kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Bu xonadan hovliga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Kladovka sifatida foydalansa bo'ladi. Bu xona kir yuvish moslamalarini qo'yib, prashni sifatida foydalanadigan xona. Va uyning eng asosiy qismi katelni. Sifatli Napolli atapitilni sistema qo'yilgan kotel, san firmasiga tegishli va boiler. Bu yerda qator nasoslar ketgan, rashiditilni bak, alohida stabilizator, avtomat. Shu 9 kvadrat metr maydonga issiqlik ta'minlab berish uchun yetarli darajada baquvvat kotel o'rnatilgan. Podvalda bu qismida basen, sauna, hojatxona va dush joylashgan. Bu mana basenning ko'rinishi. Uzunligi 12 metr va eniga 4,5 metr bo'lgan kattagina basen. Alohida jakuzili. Bu joyda sauna joylashgan. Санузелда ko'rinish. Demak, bu joy Mirzo Ulug'bek tumani sentro ko'chasida joylashgan 5,5 sotuv maydonni egallagan uy joy. Yangi qurilgan uy umumiy kvadraturasi 900 kvadrat metr. 6 xonadan iborat. Hozir mana tashqari tarafda hovlidan imoratni yana bir marta ko'rsataman. Qiziqadiganlar bo'lsa 99li 856 70 80 raqamiga murojaat qilib to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin.